Zargar shop taqinchoqlarining hayoti sizning qo'lingizga yetib borishidan ancha oldin boshlanadi. Zargarlik buyumlarining asosiy elementi qimmatbaho toshdir. U murakkab jarayondan o'tadi. Yer ostidan va qoyadan qazib olinadi, qirralanadi va dunyoning turli burchaklaridan bizning oldimizga sayohat qilib keladi. Bizning gemologimiz toshlar partiyasidan eng go'zal toshlarni tanlaydi. Mohir zargarlarimiz esa ulardan faqat siz uchun noyob zargarlik buyumlarini yaratadilar. Ammo taqinchoqlar yo'li faqatgina shu bilan tugamaydi. Bizning prodyuserimiz efir uchun taqinchoqlarni tanlaydi va bizning professional boshlovchilarimiz sizlar uchun ularni jonli efirda taqdim etadilar. Siz o'zingizni yoki yaqinlaringizni xursand qilishingiz uchun bizning call markazimiz buyurtmalaringizni qabul qiladi. Yetkazib berish xizmati esa zargarlik buyumlarini qadoqlaydi va to'g'ridan-to'g'ri uyingizga yetkazib beradi. Butun Zargar Shop jamoasi sizni yanada baxtli qilish uchun harakat qiladi.